Bir yigit bor ekan, ro'zada chiroyli yuradi deydi. Kecha bir iptolikda bir bola aytib beryapti akasini. Akam shu duo qiling domla jumada dedi. Ha, tishlaymi desam, ro'zada namozni ham o'qiydi, ro'zani ham tutadi, chiroq xatmi qurollarga boradi deydi. Marhabo. Ro'za chiqqandan keyin yana akam faqir avvalgi deydi deydi. Ha, shayton yechilib ketgandan keyin dedim, ilgari bitta shayton nima qilgan bo'lsa, ro'zani, tarovihni, xatmi Qur'onni savobini yo'q qilishlik uchun meni kuchim yetmaydi, ke deb hamma shaytonlar to'plagandan keyin mana shunaqa domiga tortib yuboradi dedim. U Ramazonda so'rash kerak duo qilib. Biz ham duo qilamiz, o'zi ham duo qilsin. Xudoyim Ramazonda meni shunaqa qilib qo'ygan, muhabbat berib qo'ygan, tarovihga, xatmi Qur'onga, ro'zaga, ibodatga yo'llagan Parvardigorim Ramazondan keyin bu muddatli bo'lib qolmasin, vaqtincha bo'lib. Rizqni, barakani, doimiyligini so'raymiz-u. Ha? Mushkul vaziyatda qolganda Xudoyim shu vaqtincha mana shu nimadan chiqib yuborgandan keyin qaysi baloga mubtalo qilsan ham mayli demaymiz-u, shuna duo qilamiz yo biron odam. Ha, bu yil zo'rab tursa mayli, yana kelgan bir faqir, kambag'al, qashshoq bo'lsam ham shu yil meni ishimni zo'r qilib tur, Parvardigor, shuna duo qilam biroq. Buna duo qilmaydi hech kim. Lekin muddatlik mayli, Xudo qalb solgan, shayton kishanband, Xudoni rahmati buni ham qilgan qiladi, rahmat shu odamga. Lekin Allohdan so'rashlik kerak, astoydil so'rashlik kerak. Ramazonda bergan va'dalarimga vafo qilishdi. Ramazondan keyin ham taqvo bilan, ixlos, muhabbat bilan hayot kechirishni nasib qilgin deb duo qilishlik kerak. O'zi ham muhabbat qilib duo qilishlik kerak. Har bir inson, har birimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga nozil qilingan Qur'onda ham marhabo us. Ota-onaga, qarindosh urug'ga yaxshilik qilishga Xudoyim amr qilgan, buyurgan. Agar uni uzadigan bo'lsa, ota-onasiga yaxshilik to'xtatdi, qarindoshchilik rishtasini uzib yubordi. Xudo la'natlagan. Alloh saqlasin. Marhabo us. Iymon va islom gavhari.